assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar to'g'ridan to'g'ri efir orqali muzeylar bo'ylab sayohatimiz yana davom etadi bugungi manzilimiz davlat geologiya muzeyi biz o'tgan ko'rsatuvimizda ushbu muzeyda joylashgan ekspozitsiyada ya'ni dinozavrlar davri uning flora va faunasi haqida batafsil ma'lumot berib o'tgan edik o'zbekiston uh, foydali qazilma uh, konlari bazasidan namunalar joylashgan uh, ekspozitsiyadamiz hozir aynan uh, sayohatimiz davomidagi hamrohimiz mazkur muzeyning uh, direktori ahmadjon ahmadshayev assalomu alaykum ahmadjon ke? aka keling uh, sayohatimizni dastavvalida bir savol bilan sizga murojaat qilsam ya'ni kuni kecha um, yigirma to'rtinchi yanvar kuni davlatimiz rahbari oliy majlisga uh, qilgan murojaatlarida o'zbekiston geologiya maktabi haqida uh, to'xtalib o'tdilar u qanday maktab edi siz ham aynan o'sha maktabning a'zosi bo'lganmisiz endi kechagi prezidentimizni murojaatlaridagi bo'lib o'tgan gaplar gəblə... xalq oldida deputatlar oldida senatorlar oldida umuman rahbarlar har bitta soha oldidagi gapirilgan gapni uni mag'z ma'nosiga yetib boradigan bo'lsa eski maktab har bitta soha bor edi ayniqsa o'tganda man o'tirib ko'rib turganda shunaqa xursand bo'ldim geologiyaga qaytib kelarkanmiz boshlanganda nima deb boshladilar o'zbekiston matematika maktabi bor edi qani bizni matematiklar hozirgi man bu yurtboshimizni qilayotgan ko'pgina ishini tushunib turibman chunki men ham shu davrda o'sib katta bo'ldim ye ayniqsa mana bu al xorazmiy maktabi ochilganda menda bu fikr keldi bu bizni ota bobomiz qanchalik olimlar qanchalik kuchli mutaxassislar faqatgina bu diniy tomondan emas fazoviy tomondan emas ilmdan ham juda kuchli ota bobolarimiz bo'lganu ana endi olib qaraydigan bo'lsa, kechigida gapirgan gaplari o'zbekiston maktablarini qayta tiklash kerak matematika olib qaraydigan bo'lsa yana ketdi fizika maktabi bor edi shunda alohida alohida bir necha marotaba o'zbekiston geologiya maktabi o'zbekiston geologiya maktabini gapirib o'tishga to'g'ri keladigan bo'lsa bizni o'rgatgan ustozlarimiz alloh rahmat qilsin juda kuchli kuchli olimlar bo'lgan mutaxassislar bo'lgan domlalar bo'lgan dalada ya'ni tog'u ta toshda konlarda shu geologiya ishlarini olib borgan mutaxassislar bizlaga dars bergandi oddiy bitta misolni aytib o'tadigan bo'lsa domlamiz butun o'zbekistonni geologiyasini otasi desak bo'ladi bu habib muhammedovich abdullayev o'zbekiston fanlar akademiyasini rivojiga ancha katta yordam bergan insonlar shu o'zbekiston maktabini yaratganda shundoq voqealar bo'lgandiki bir kitoblarini yozganda shu kitoblarni moskvada fanlar akademiyasida mm. rossiyani SSR fanlar akademiyasida shu kitoblarni talqin qilib shu ma'ruzada taqdimot qilayotgan paytda o'sha yerdagi olimlar o'tirganlar <laughs> ko'pchiligi <laughs> <laughs> aytishgandiki bu gapirayotgan gaping habib noto'g'ri sani geologiyada bu ish bo'lmaydi deganda shunda domlamiz bir gap aytirgan sizlar oxirgi paytda faqatgina kresloda o'tirib olib dalaga chiqib u yerda nima bo'layotganini ishonmaysizlar ko'rmaysizlar sizlar faqat xonada o'tiradigan bo'lib qolgansizlar mana shu kitobimni tasdiqlab berishim uchun Kaniga, abar, Shedde, Uzbekistan maktabı, Uzbekistan butun, hmm. mana yozgan asarim qoramozor koniga olib borib man sizlarga shu hamma yozgan narsamni o'sha yerda tabiatda haqiqatda ko'rsatib beraman degan qo'rqmasdan bu sssr davri edi moskvada o'tirganlar kichkina odam hisoblanmasdi lekin baribir o'zbekiston maktabi o'zbekiston geologiyasi butun dunyo tanigan maktab chunki o'zbekistonda mana oldingi ko'rsatuvlarda man sizga aytib ketdim o'zbekiston geologiyasi bu bir kitob har bittasi bitta bitta sahifa endi shu sahifalarni yozganlar kim o'zimizni mutaxassislar o'zimizdan oldinga o'tgan domlalarimiz bizlarni ustozimiz mana har bitta mutaxassis bor man o'ylaymanki har qanday insonni shu tug'ilib katta bo'lib ota onasi yetistirib katta qildimi maktabga borganda birinchi qo'liga shu uchga ushlatib qalam uchga bu birinchi ustoz endi masalan shu oliygohga kelib o'qib bu yerda yana ustozlar endi institutni bitirib kelgandan keyin ishxonaga kelganda yana ustozlar yana bir olimimiz aytgandiki tug'ilgandan to o'lmoqqacha faqat o'qish kerak o'rganish kerak endi mana kechagi prezidentimiz shu gapidan keyin men o'ylab turibmanki men oldimda hali yana juda juda ko'p ishlar bor ekan Nima deganda o'zbekiston geologiya maktabini qayta yaratish uchun mandagi yig'ilgan shu muzeydagi yig'ilgan ma'lumotlar bu amaliyot o'tish uchun o'sib kelayotgan yosh avlodni shu yerga olib kelib o'zbekistonda nimalar bor qanaqa foydali qazilmalarimiz bor bularni kim o'rgatgan mana oldin ham gapirib o'tgandim geologiyadagi eng asosiy saqlanib qolayotgan birlamchi ma'lumot faqat shu kondagi shu hududdagi tog' jinslari va minerallarda bo'ladi bu hech qachon yo'q bo'lib ketmaydi mana hozirgi yana mana shu ko'rsatib sizlarga tushuntirib o'tadigan bo'lgan zalimiz bu o'zbekiston mineral xom xomashyo bazasi mana bu ham bitta maktab lekin shu maktabni o'tishda işte, o'zbekistonda qanaqa foydali qazilmalar bor kecha yana o'z ma'ruzalarida prezidentimiz shundoq dedilar geologlarga ajratilgan pul man o'zimga xursand bo'lib ketdim bu aytishgu osonmi hmm. ikki trilyon so'm geologiyaga bu geologlar anchadan bir bu narsani eshitmaganbiz bu bizani oldimizda yana katta katta vazifa qo'yadi mani oldimga ham shu narsa bo'ladi Nima deganda shu men o'ylaymanki shu muzeyda o'zbekiston geologiya maktabi yaratishga qandaydir bir o'z hissamni qo'shishim kerak nimaga deganda shu talabalarimiz oligohda o'qiyotgan yo bo'lmasam shu kelgan talabalarga shu zallarda shu bizdagi bor ma'lumotlarni shu talabalarga o'rgatishimiz kerak chunki yigilgen, bu yerda yig'ilgan mana shu zalda yig'ilganimiz bu konlarimizdan to'liq ma'lumot masalan oddiy misol qiladigan bo'lsak hozir mana har bitta vitrinada qanday foydali qazilma bor bu qaysi hududniki kim nima degan qaysi narsa deganda bizda geologiyada ko'proq terminlar ko'pchilik tushunmasligi uchun shuning uchun haligi генетический t промышленный tip, tip deymiz yo bo'lmasam buni qaysi sharoitda paydo bo'ldi magmatikdami vulkanikdami yo gidrotermal rastvor kelishida bo'lganmi yo cho'kindidami buni juda juda ko'p yo'nalishlari ko'p tushuntirish kerak baribir hammasi mutaxassis va ularni malakasiga bilimi t tajribasiga bog'liq to'g'ri masalan hozir kelib turib o'zidan o'zi hech narsa ko'rsatmasdan talabaga olib turib e, mana bu yerda magmatik tog' jinsi bundoq bo'lgan yo bo'lmasam o'zbekiston tilla koni mana bundoq desa u hozirgi yoshlarni qo'lida nimasi bor hammasini qo'lida telefon gajet u ha ha deb turadi o'sha telefonni sekin cho'ntagiga solib qo'yib bitta tog' jinsini yo bitta mineralni yo bitta e, madanni qo'liga berib mana bu bola mana buni ushlagin bizni o'zbekistonni borgan sari salohiyatini oshirayotgan chet el butun banklariga olib borib qo'ygan nimaga o'zbekistonga chet el investorlari qo'rqmasdan kelyapti buni tagida ko'pchilik tushunmaydi nimaga qo'rqmasdan kelyapti o'zbekistonda mineral xomashyo bazamiz ishlab chiqarmishu bor chet elga olib borib bankka o'zbekiston tillasini tashlab qo'yildi mana sanlarga kafolat o'zbekistonda shu bor kelinglar investitsiya olib kelinglar ishlanglar aynan mana shu ekspozitsiyada o'zbekiston e, mineral xomashyo bazasida namunalar keling e, asosiyendi bir faktlarga bir o'tib keyin hmm. mana shular haqida bir kengroq bir, bir ma'lumot berib o'tsangiz mana bu e, vitrinamizni ichini ochib qaraydigan bo'lsak bu o'zbekiston oltin konlaridan to'liq namunalar har bitta tog' jinsi har bitta olingan mana shu buni olib qaraydigan bo'lsak mana bu, bu ko'kpatas konidan olingan kvars bor buni ichida yana mayda mayda rudalar bor mineal tarkibida hozir oltin bor buni ma'lum miqdorda oltin endichi mana juda qiziq narsa bor oltin hammani tushunchasi bo'yicha oltin shundoq narsaki bir joyi olib bir toshni shundoq olsa shu ichi to'la oltin altın. deb o'ylaydi endi oddiy qilib tushuntirib beradigan bo'lsam butun dunyodagi oltin qazib chiqaruvchi korxonalar bo'ladimi firmalar bo'ladimi boshqalar bo'ladimi kombinatlar bo'ladimi bularni talabi shundoq bir tonna shunga o'xshagan toshdan olib bir tonnani maydalanadi buni un holiga olib kelinadi undan keyin suvga bo'ktirilib bu yuviladi har qanday og'irligi solishtirma og'irligi minerallar shu oltin bo'ladimi temir hamma madanlar pastga cho'kadi yengil yengil boshqalari yuqoriga chiqiladi shuning uchun katta katta kombinatda ko'rsatganda aylanib turib tepasida aylanib tepani yuvib olib tashlayveradi şey ichida og'ir minerallar pastiga cho'kadi shuni hisobida oltin ham shu pastga qarab cho'kadi pastga cho'kkandan keyin shuni olinadida hammasi olinib tagidagi olib magnit o'tkaziladi magnitda hamma magniti bor minerallar unga yopishladi va keyingi texnologik jarayon amalga oshirib oxirida kelib chiqqanda bir tonna tashlagan madamizdan uch gram oltin chiqadi bu yaxshi natijami endi o'sha yaxshi natija butun dunyo hammasi uch gramm bir tonnaga uch grammga ishlaydi mana bu bu zaxira hisoblanadi bu bemalol shu o'zimizni o'zbekiston konlari ham shu uch grammga ishlaydi undan tashqari bo'ladigan bo'lsa yana bir qiziq narsa borki o'zbekistonimiz xudo nasib qilsa biz sal pastrog'iga ham tushish imkoniyati bor sababi bizda ob havo sharoitimiz iqlim sharoitimiz bizda yorug' kunlar ko'p hmm. qonlarimizni hammasi ochiq usul bilan qazib olinadi mana harcad, harcad, bu ham xarajat sarf xarajat kam bo'ladi endi bu viterinamizni olib qaraydigan bo'lsak har bitta qo'yilayotgan shu tog' jinsidagi ichidagi qanaqa nimasi bor qanaqa joylardan joylashgan deydigan bo'lsa mana de, <coughs> man buni ichida antimanet turibdi ko'kimtir bo'lgandan keyin buni ichida albatta misi bor Hmm. endi savol tug'iladi hozir oltin deb gapirib turgan odam nega endi buni ichida antimonit antimanit surmaniki ketyapti misi bor ekan deyapti desa shuni bilib olish kerakki so, hech qachon foydali qazilma yakka o'zi kelmaydi chunki bu minerallarni minerallarni bitta paydo bo'lish jarayonida har xil protsesslar bo'ladi shu halii oddiy qilib aytadigan bo'lsak guruchni olib qaraylikda guruchni navlari bor bu kamroq suv bu ko'proq suv deb olinadigan bo'lsa nomi bo'lganda bizda ham shu konlarimizni paydo bo'lish jarayoniga qarab turib shu genetik tiplarimiz deymizmi yo промышленный e, tip deydimi o'shanga qarab turib sulfidli bo'ladi yo kvars sulfidli oltinlar bo'ladi yana olib qaraydigan bo'lsak sochma oltinlar ham bor buni hammasini jarayoni geologik jarayonlar ketyapti masalan juda qiziq voqea bo'lgan e, muruntog' konimizni e, qizilqumda e, qidirish izlanish paytida e, muruntog'dan boshqa yonida boshqa boshqa konlarimiz ham bo'lgan keyin e, asosan kvars tomirlarida tilla ko'proq uchraydi shu oltin tilla yo bo'lmasam karbonat yo bo'lmasam boshqa boshqa qo'shilishi natijasida hech kimni xayoliga kelmagan muruntol koniga boshqacha ko'z bilan bir qarab ko'raylik haligi nima deydi e, bir xil o'tirib qolgan fikrdan tashqariga chiqish kerak hmm. mana hozirgi davrni talabi nima bo'lyapti eski narsaga yopishib olish kerak emas yangiga yangi yangi balkim foydadir balkim undan unchalik foyda yo'q baribir o'rganish kerak mana geologiyada shundoq fikr bor salbiy rezultatha chiqqan natija salbiy o'xshamadi отрицательный результат тоже результат chunki salbiy bo'lgani bilan mana bizda borki mana bu bo'ladi deb endi murun tavo bo'ladigan bo'lsa olib turib olinganda to'xtab turgin kelaylik undan kanne, de, ko'ra shu qonni kvars tomirlarini qaramaylikda shu qora метаморфизованный черныесан deydi de, qora slaнцlardan butun hamma massaga o'lchab ko'raylik nima bo'ladi degandan keyin shu fikr kelib qoladida ana endi bu muruntol qonimiz geologiyada shundoq fikr bor 20 asr turtonasi hisoblanadi sababi butun dunyoda 20 asrda bizni muruntolchalik katta tipdagi kon topilmagan kon gap ketganda bir ma'lumot aynan monitoringizga ya'ni televizor pastki qismiga qaraganingizda o'zbekistonda feruza konlari topilganmi degan sms savol jo'natganmiz bir bilimingizni sinab ko'ring bu haqda mutaxassis sayohatimizning yakunida aniq javobni beradilar marhamat mana endi olib qaraganimizda har bitta tog' jinsidagi kelayotgan ma'lumot hammasi qaysi birini olishimizdan qat'iy nazar mana olib qaraydigan bo'lsak mana o'sha sizga aytgan черный mana bu kvarts, hammani fikri shu bo'lgandiki mana shu oqi ichidagi tilla shu yerda ko'p bo'lish kerak edi. xayolga kelmadiki tilla bu yerdan tashqari yana buni ichiga ham o'tirgan ko'zga ko'rinmaydigan mayda juda mayda dispersda shuni ichida o'tiribdi endi bizni topib olganimiz nima bo'ladi? mana shu kvarts ichida sulfid bo'ladi sulfidning ichida bo'ladi yana boshqasi bo'ladi shuning uchun albatta tilla bo'ladi endi bu konimiz bilan boshqa konimizni solishtiradigan bo'lsak bu bir biroviga umuman o'xshamaydi uni ichidagi состав bilan buni ichidagi состав mana eng qizig'iki shu paydo bo'lish yoshi olimlarimizni o'rtasida juda ko'p rhub tortishuvlarga sabab bo'lyaptida shunda man endi institutni bitirib kelgan dov'rimidi bir odam yaxshi gap aytgandi qo'yavergan sen eshitgin tillakon tugagangucha bular hali spori tugamaydi nima deganda bu praktik emas bular teoretik olimlar har hmm. bittasi o'zini topgani bilan uzun o'zi maqtanishi o'zini fikrini o'zidagi ma'lumotlari bilan bu o'zinikini tasdiqlaydi mana shu o'rtadagi tortishuv ya'ni sport deydimi hamma narsani ichida nima kelib chiqadi fan kelib chiqadi shu hmm. fikr kelib chiqadi nimaga ke deganda de, bizni o'zbekiston maktabimiz shunchalik kuchli bo'lganki yana buta -buta -buta, Asya, diyon, bu yera bitta eng katta boyligimiz nima bo'lgan o'zbekiston hududi o'rta osiyo hududi olib qaraydigan bo'lsak juda ko'p joyimiz ochiq masalan rossiya hududlari boshqalarni oladigan bo'lsa ularniki hamma yoq o'rmon bosiyotdi botqoqlilar ular bizga o'xshab shu tog'da bo'layotgan yo qizi mana shu ochiq joylardagi mana shu tog' jinslarni ular ko'pini ko'rmaydi masalan man o'zim ham to'rtinchi kursni bitirib yakutiyaga ketib o'sha yerda praktika o'tib kelgandim besh oy o'shanda man hayron bo'lgundim o'zbekistonda chopqillab yurganing hammasini ko'rasan u yerni ko'rish uchun albatta eng kamida yarim metr bo'lmasa uch metrgacha qazib o'sha yerda qanaqa tog' jinsi yotganini ko'rish kerak shunchalik hmm. ma'lumot ularda a bizniki oddiy ma'lumotlarimizni olib qaraydigan bo'lsak hamma ma'lumotimiz tashqarida ko'rinib tü. turibdi e, shuning uchun ko'rayotgan ma'lumotlarni oladigan bo'lsak mana endi mana bu tog' jinsimizni oladigan bo'lsak mana shu yaltirab turgani mana qo'ligizga ko'tarib ko'ring oldingisi bilan buni orasi manimcha og'ir hmm. hmm. buni ichida qo'rg'oshin ham bor qo'rg'oshin og'ir mana shu yaltirab turganlari mana mashular madallar buning uchun nima qilish kerak bunin uchun shu o'zbekiston maktabi qaytadan yana tiklanishi kerak buni uh tiklash -huh. uchun uh nima qilamiz uh hozir bu konlar ishlab qazib olim olin bo'ldiyu o'quvchidan yosh avloddan uh bir narsa talab qilishdan oldin biz ularga berishimiz kerak ana endi beradigan bo'lsa man o'ylaymanki menda yig'ilgan shu narsalarni hammasini shu o'sib kelayotgan avlodni mana dars o't o'zini oliygohida o'qiydi vaqti kelgandan keyin mana shu yerga kelib shu yerda o'rgatamiz u yerda o'rgatamiz o'ylaymizki vaqti soati keldi o'zbekiston geologiya maktabini qaytadan yana nima deydi tiklash kerak tiklash kerak chunki e, bizni geologlar hali e, orqada qolib yo'q bo'lib ketganimiz yo'q bor hali hali kerak bo'lsa hali yana ancha muncha e, ishlar qilishga yaraymiz ana endi <privli> olib